Корабль chi eng uchiga kelyapman. Mana qaranglar. Voy, balandligini. Akalar, bu okeanni suvi. Titanik yo'nalishi bor-u, xuddi shu yo'nalish bilan ketyapmiz. To'g'rida mana yuk tashiydigan корабль lar. Mana bu yerdachi qaranglar, ana uni zavodi bor ekan, tok ishlab chiqaradigan. Bundoq aylanib turadi-yu, o'shani zavodi. Lekin men hozir pastroq turibman. O, naryoqda tepasi. Mana bu yerda basseynlari bor ekan, bor. Chach, братан, tushmoqchilar уже. Jakuzilari, sharoit bomba bor. Lekin корабль qo'zg'algandan keyin bor, mana shu yerdan shunaqa tomosha qilasizlar. Ana Titanikka o'xshab bunaqa turib beraman. Lekin mana shu katta ekan, gap yo'q. Odam mazza qilyapti.